Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala aşrafil mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Nafs tarbiyası derslerimizden navbatdagisi. Mana birodarlar, her bitta qilgan ishi siz bilan bizga ibrat bo'lgan, namuna bo'lgan, aytgan so'zlari shariat bo'lgan Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam. U zotning hayotini o'qib o'rganib, u zotning hayotidan o'zimizga andoza olishligimiz kerak. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam u zotga vahiy kelganidan keyin mana sirat darslarida o'qiganmiz, 13 yil mobaynida Makkada turdilar. So'ngra Robbis tomonidan buyruq bo'lganidan keyin Madina Munavvariga hijrat qilib o'tdilar. Mana shu ikkita bosqich, Makka davri va Madina davri. Makka davrida bandalarga Allohni tanitishlik birinchi o'rinda bo'ldi. Ya'ni Makka bosqichi bandalarga Allohni tanitish bosqichi desek adashmagan bo'lamiz. Madina bosqichi esa bandalarga Allohning buyruqlarini tanitish bosqichi bo'ldi. Demak, 13 yil Makkada odamlar avval Allohni tanishdi. Buyruqlar, shariat hukmlari Alloh tomonidan Madinaga borgandan keyin bo'ldi. Qaysi da'vat mana shu tartibda bo'lmasa ekan birodarlar, u muvaffaqiyatli da'vat bo'lmaydi. Odamlarga Allohni o'zini tanitmasdan turib, buyruqlarni tanitib qo'ysak, bu uslub xato birodarlar. Bu uslub bilan tarbiyalangan odam shariatni, hukmlarni bajarishlikda hiylalarga berilib qoladi. Bu odam Allohni halol haromi, farz vojibi, shariy hukmlardan xabardor bo'ldi. Shariatning hukmlaridan xabardor bo'ldi, ammo shu shariatni hukm qilgan, unga shuniga amal qilasan deb buyurgan Robbisini tanimadi. Amrni tanidi, ammo hali mana shu amrni buyurgan Robbisi subhanahu va taoloni tanimadi. Allohni tanimasdan shariat hukmlarini bajarayotgan odam mana shunday bir hiylalarga kirib qolishlik ehtimoli bo'ladi. Endi kim shariy ishlarda hiyla qilayotgan bo'lsa, bu shu odamni Allohdan uzoqligiga dalolat qiladi. Masalan bir kishi molini, zakotini berish kerak, hisoblovdi. Undan chiqish kerak bo'lgan zakot 20 gram tilla bo'ldi deylik. Endi shu odam hiyla qilsa qanaqa qiladi? Bir nonni oladi, xamirni ichiga shu 20 gram tillasini solib, duxovkaga solib pishiradi. Non pishdi. Endi non bor ichida 20 gram tillasi bilan. Keyin ana shu bir faqir odam oldiga borib turib, haligi odamga mana mendan sizga oling deydi. Hali kambag'al odam nonni oladi. Qo'liga oldi, non bunga o'tdi. Demak, ichidagi tilla ham uni qo'liga o'tdi. Keyin shu yerdan jildirmasdan turiblar aytadi boyagi zakot beradigan hiyla qilayotgan odam, keling shu nonni menga bir tilloga soting deydi. Kambag'al nima qiladi? Ha, u bir tilloga qancha non beradi bunaqa nondan? Xo'p deb rozi bo'lib beradi. Bir tillani beradi-da, ichida 20 gram tillasi bor bo'lgan nonni qaytarib oladi. Mana zakotni bunda hiyla bilan chiqarayotgan odam zakot berish kerakligini bildi. Zimmasidagi farzligini bildi. Hukmni tanidi. Ammo Robbisini tanimadi. Shuning uchun birodarlar, buyruqni o'rgatishdan avval odamlarga shu buyruqning buyuruvchisini tanitishimiz kerak bo'ladi. Amr va qaytariqlardan avval ularga mana shu buyruqlarni va qaytariqlarni yuborgan Alloh subhanahu va taoloni tanitishimiz kerak bo'ladi. Endi ikkalasini teng o'rganishni ham zarari yo'q. Hukmni ham o'qsin, Allohni ham tanisin, teng olib ketsin ikkalasini. Bilgan ilmiga amal qilish uchun kishi avval Robbisini o'zini tanish kerak ekan. Aks holda bilgan ilmiga amal qilmaydi, bilgan ilmi amal qilmaganidan keyin unga foyda emas, aksincha zarar qilib qoladi. Buyruqlar haqidagi ilm, mahluqotlar haqidagi ilm hamda asosi Allohga to'at bo'lgan Allohning o'zi haqidagi bilim. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam marhamat qildilar. Man amila bima alima awratahu Allohu ilma ma lam ya'lam. Kim bilgan ilmiga amal qilsa, ya'ni bilganiga amal qilsa, Alloh azza va jalla bu bandani bilmagan narsalar haqidagi ilmni unga ato qilib qo'yadi. Kim bilganiga amal qilsa, ya'ni bilgan ilmiga amal qilsa, shariatni to'liq tatbiq qilsa, bilmagan narsalari haqidagi ilmni
Alloh unga ato qiladi. Agar sen Allohdan taqvo qilsang, uni amrini qoyim qilsang, buyruq va qaytariqlari ustida tursang, shunda biz senga aytmoqchi bo'layotgan ilm keladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Man arafa nafsahu arafa robbahu." Kim o'zini tanisa, Robbisini taniydi. Robbisini tanishi uchun inson o'zini kimligini tanib olishi kerak. Alloh azza va jalla Qur'oni Karimda marhamat qildi: "Astag'fir billah. Qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala allazina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a." Ey Muhammad alayhisalom, ayting. Sizlarga qilgan ish amallaridan eng ko'p katta ziyon qilguvchi kimsalarning xabarini beraylikmi? Ular kofir bo'lganligi uchun qilgan sa'y harakatlari hayotda dunyoda yo'q bo'lib ketdi-yu, ammo ular o'zlarining nodonligi sababli o'zlarini chiroyli, yaxshi amal qilayotgan kishilar deb hisoblaydigan kimsalardir. Demak, inson kofir bo'lar ekan, Allohni tanimas ekan, qilayotgan ishlarini chiroyli deb o'ylaveradi. Birodarlar, bu yer yuzida turishimizning bitta sababi bor. Bu Alloh taoloni tanish. Bu Alloh taologa qulchilik qilishlik. Va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun. Men jinlarni ham, insonlarni ham faqat menga ibodat qilishlari uchun yaratdim, dedi Robbimiz subhanahu va taolo. Yer yuzida turishimizning asosiy sabablaridan bittasi bilim. Ana shu bilim Alloh xohlaganidek bilim bo'lsa, bu bilim amalga aylanadi. Agar amal to'g'ri bo'lsa, inson ikki dunyoda ham saodat topadi. Imom G'azzoli Allohni tanishni 3 turli bo'ladi deb aytdi. Allohning o'zini tanigan inson, Allohning buyruqlarini tanigan inson, Allohning mahluqotlarini tanigan inson. Allohning mahluqotlari haqidagi ilm, Allohning buyruqlari haqidagi ilm. Bu ikkala ilmni o'rganishlik uslubi bir xil. Kitob kerak, domla kerak, muzokara kerak, takrorlashlik kerak, yodlash kerak, imtihon qilish kerak. Bu mehnatning samarasi insonning kallasida, insonning miyasida qoladi. Ammo Alloh taoloning o'zini tanishligi uchun inson nima qilishligi kerak? Mana bu biz aytgan ikkita ilmni uslubi kifoya qilmaydi. Imom G'azzoli aytdi: "Jahid tushahid." Harakat qil, ko'rasan. Ya'ni mehnat qilasan, joningni qiynaysan, nafsing xohlayotgan ishlardan qaytarasan nafsingni, harakat qilasan, shunda ko'rasan. Alloh subhanahu va taolo siz bilan bizni o'zining mahluqotlarini ham taniydigan, o'zining buyruqlarini ham taniydigan va Alloh taoloning o'zini ham taniydigan bandalar qatorida qilishingizni so'raymiz. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته